Assalomu alaykum, YouTube ishqibozlari, biznes boshlamoqchi bo'lgan aka ukalarimiz. Mana bu Haqlavatli akamizga bir yil oldin stanok o'rnatib ketgandik. Yer qolib, akamiz 30 taga chiqarib olganlar qoliplarni ko'rishinglar mumkin. Bu yerda yangi quyilgan massalarimiz. Mana bu tarafda quyilgan, yaqinda quyilgan, mana reskadan o'tkazilgan, qo'l reskadan o'tkazilgan rislarimiz. Ko'rishinglar mumkin. Qo'l reskada kesilgan burchaklari cho'tki, yuqori sifatda. Narigi tarafda quyilgan rislarimiz qurish jarayonida. Kimga shunaqa bizneslar qiziq bo'ladigan bo'lsa, ekranda ko'rib turgan nomerlarga bemalol murojaat qilishinglar mumkin. Cheklanmagan miqdorda yetkazib o'rnatib beramiz. Gazoblok mahsulotini ham, buni ishlab chiqaradigan stanogini ham.